Ana jigarlar. Aydin Namangan noxotlari bor. Go'shtini qo'yaman. Ha, shundan olsin. Do'stim bilan qara ana jigarlar. Aydin Namanganda noxotlar. Voy dod, endi nima bo'larkin? Voy dod, voy dod. Avuf degan shunda. Ha, qarang, go'shtlarni. No'xatlarimiz shanba bozor bo'ladi xolos. Shanba kuni mikrorayon bozorida, Zeloniy bozor. Yakshanba kuni Namangan Remeke parranda bozorida bo'ladi yakshanba kuni. Telefon nomerlarimiz 553 33 97. Dastavkalar ham bor. Pishirib ham berilaveradi to'y po'ylarga. 90 bilan boshlanadi. Akamlar Shu yerda emas. O'zbekiston Odam rosa ko'p. Muhammadjon no'xatlari. Kelaverasizlar jigarlar. Edin Namangan jigarlar. Edin Namangan. Au degan. Odam ko'pligini qarang. Muhammadjonni no'xatlari. Ishtahani ochaveryapmizmi jigarlar? Kelaverasizlarda mehmonimiz bo'linglar. Namanganimizga kelinglar, mehmonimiz bo'linglar. Orzo. Kutib qolamiz. Ikkita kishilik gap bo'lishi mumkin bor. Kishigada bu. Ikki kishilik ekan, ikki po'r. Kishilik. Usta pochcha hormang. Salomat bo'ling. Yasha, tenjaningiz sog' bo'lsin. Ey yasha ana, yasha ana. Salona qilib Gap bo'lishi mumkin. Ikki po'r.